Assalomu alaykum, assalomu alaykum YouTube ishqibozlari, chorva ishqibozlari, mana bunday yirik-yirik bo'g'oz qo'y ishqibozlari. Akalar, syomkalarimiz Namangan tumani Tepaqo'rg'on qishlog'ida arzonchi оптом chilar qishlog'idan olib boryapmiz akalar. Hop, hammalaring kunlaring xayrli, barakotli bo'lsin deya biz videolarimizni bo'lmasam Sardorbekda qo'y fermalariga Assalomu kelganmiz. alaykum obunachilar. Zafar aka, keldingizmi? Qalaysiz? Bugun kayfiyat zo'r, Zafar aka. Yaxshimi? Narxni arzon qilib pachaqlab qo'yamiz. Sizlardan bittadan narsa, bittadan like mixlab qo'yinglar, biz narxni tushiraveraylik. Qo'ydi Zafar aka, eshittiring. Gigantlari kelgan bugun. Bugun kichkina qo'y chiqarmaymiz. Videoni ko'rishadi, video ko'rishgan, o'tkazgan vaqtlariga achinishmaydi. Achinishmaydi. Yo'q, bugun maza qilib miya dam oladigan video qilib Nechta qo'y qo'yamiz. keldi? Примерно. 100 ta oshiqroq qo'yamiz, eshitib turing. Hammasini chiqara olmaymiz, chunki tayyorlov jarayonida hozir yarmi. Ha, chunki og'iz yaxshi 3 partiyami, ko'rdik. 4 partiya qo'ldan kelgancha chiroyli qilib, oz-ozdan qilib video syomka qilib beramiz. Kelishaveradi, qo'yni tagi siyroq. Tagi Tagi siyroq. o'ta siyroq. Akalar- Qo'ylar ko'rsating, mana bundaqa gigantlari kelgan bugun. Bu qaranglar, Gigantlar. jonivorlar, qaranglar. Ey. Uzunlig'ini qarang, uzunlig'ini Zafar aka. Haqiqiy Qirg'izistonni yuragini qurib kelibsiz, Sardorbek. Mana uni qarang, quloqni. Mana bulardan Quloq Zafar aka. Ha. Seleksiya qilaman deganlarga qo'zilar tushadi. Разрез ni qaranglar. Полный разрез. Gap yo'q. Разрез ham, полный ham, Zafar aka, ikkala chekka oqarib tushganda chiziq. Haqiqatdan. Gap Bu yo'q. tovlanishni qarang. Jonivarni. Bu Metr yuzni qarang. qo'yinglarchi mashinga, metr yuz. Metr bitta bunga emas, hammasiga qo'yamiz. Hammasiga qo'yamiz. Hammasiga qo'yamiz. Metrda berib yuboringlar. Mana metrni qo'yib yuboramiz. Metrni qo'yinglarchi. Qo'yig'i, qo'yig'i pis bo'lyapti, qo'qon o'ta bu. Yerdan 90, Zafar aka. 90 Ровно 90 qo'y. 90 lik qo'ylar. Uzunlig'ini ham bitta ko'rib qo'yaylik. Bu ham ровно 90. 90 ga 90, 90 dan ham oshiqlik uzunligi. Metrajni. Metrajni. Metrajni narsa. Gap Bundan yo'q. bitta bitta emas, Zafar aka. Bundan Qarab bitta emas turdim. aka-da. Vallahi odamlar kattasini ushlab oldi-da, qo'yyapti deydi. Mana kattasi, Zafar aka. Mana kattasi. Bu qaranglar. Mana bu 90 plusda bu qo'y. Mana Bu uzunligi ham hech 1 metrga mashinaga boradi. laykni bosmasalaring akalar umuman bo'lmaydi. Jonim, yuzni Laykni qarang, yuzni. paslatinglar. Yuzni qarang, jonivarda. Gap yo'q. Zafar aka, Uzunligini qarang, qo'ydi. Haqiqiy метражный lari kelganda bugun. Haqiqiy tiniqlari akalar. Tiniqlari. Mana Zo'rlari degan bugun. Orqalari qaranglar, mana dumba osilmagan, haqiqiy Yo'q. yemni bosib beraveradigan, Zafar aka. qo'chqorga dam berib yuboradi, xudo Bir xohlasa. gapda mana shu qo'ylarga havas qilganlar bo'lsa, bittada laykni yurakdan mixlab qo'yishsin. Buyrakdan emas, yurakdan mixlab qo'yinglar. Sizlarni ham qo'ralaringni mana shulardan 100 ta, 1000 ta bo'lsin, kamida 100 ta bo'lsin. Gap Aq, yo'q. o'zlari. Akalar, yurak haqiqatdan yurakdan mixlanglar. Yurakchan, dangal. Eng qizig'i, Zafar aka, eng qiziq yeri Aha, narxini qilamiz. Narxi. Ha, nimagaki narxini qilamiz, arzon qilamiz. Laykni bossa bilasiz, men laykni yaxshi ko'raman-da. Aha. Laykni bossa tushib, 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 tushib beraveraman narxini. Laykga qarab, 100 ha. metrdan tushib beraymi? Mono qo'ydi qarang, mono qo'ydi. Ay, jonivor. Akalar, Mana bu akamda, voy jonivor, o'ta boyovoy ekanda. Jonivor. Mo qarang. Gap yo'q. Tishlarini ham ochib ochib qo'yaman, ushlaganingizda tishini. birolar. Mana Zafar aka, 4 tish qo'y. 4 tishmi mana shu Mana ko'rasiz? 4 tish qo'y. Gap yo'q. Qo'ydi qarang, разрез ni qarang. Mana dumba разрез, tonni. Hamma haligi Yirigidan boqaman degan Ha, akalarga Zafar aka, bular akalar. Qo'chqorda 1 metr oshig'i borlar bo'lsa, Zafar aka. Olib qo'ysin ha. Olib qo'yishsa buni qo'ylarni. Aha. Shulardan tushmay qoladimi seleksiyachilarni qo'yi? Quloq 10 ming, hammasi- 5 mingligida. Qulog'ini qarang. Sardorbek. Bitta emas, hammasinikini ko'rsatdim. Hammasiniki mana. Hammasi oq quloq, Ana. oq yuz. Buni ham Zafar Bularda aka. qisir bo'g'oz degan qanaqa? Shu bular? narsa. Shu narsa. Ha, dalani qo'yi shu Ammo narsa. qorin tashlaganlar ko'p ekan. Yo'q, yelin tashlagani ham ko'p qo'ydi. Aha. Shu narsaga olishsin. Gap yo'q. Akalar, mana yelinlar mana osilib turibdi. Hammasida mana bu Zafar aka, bu qo'ylar bor-u, chiqqan sari ko'rinaveradi. Mana uni qarang, qo'yda oq yuzligini qarang, quyosh tushir boqarib ketgan. Gap yo'q. Разрез ni qarang. Nechi bosh bayda? Bayda 13 bosh. 13 bosh, ha? Buni bori birma-bir ap chiqsangiz ko'rinaveradi qo'y. Birma-bir ap chiqsangiz. Buni qo'ydi, qaranglar, akalar, buni ham dahshat ekan, garbonuslik. Quloq qaranglar. Quloq Ushlaganimizda tishi esdan chiqib qolyapti. Zafar aka, ko'rsatib o'tib ketdim. 4 tish qo'y. Ko'rish ekan, ha? 4 tish qo'y. Mana shunday gavdasi. Qo'ylar Lekin yoshi yosh. Buni 13 bosh dedingizmi? 13 bosh Zafar aka. Bo'ldi, laykni bosishyapti. Xudo xolasa, obunachilaringiz qo'llab-quvvatlab, charchamay qo'llab-quvvatlashyapti Sardorbek sizni-da. Aha. Gapi yo'q, otangizga rahmat Sardorbek deb qo'llab-quvvatlashyapti. Narxini haligi 1000, 10 unaqa narxlardan qo'ymay chiroyli qilib bering. Narxlar Zafar aka, Xudo xolasa meni qo'rimda bo'lmaydi. Bo'lmaydi. Meni qo'rimda Xudo xolasa unaqa narxlar bo'lmaydi. Hammasi yengil, arzon bo'ladi. Hech puldan beraveramiz bular Sardorbek. Hali uzoqdan kelib, hali qilmaylik. Tas tas tas, chunki qo'ylar charchoq o'zi asli ko'rinib turibdi basharasida. 10, 9, 8 yarim ham yo'q narx. 8 milliondan hammasi bir joyga ketaveradi. 8 million so'mdan. 8 million so'mdan hammasi bir joyda ketaveradi. Akalar nima deyapti narx navolar? 8 million so'mdan bir joyga. Laykni bosib qo'llab-quvvatlab qo'yinglar. 8 million so'mdan qancha o'tib beramiz Sardorbek? O'tib ham beraylik, o'zi oxiri taqalganini qo'ying, 90 boylik mana qo'ylar Zafar aka, bu razrezni qarang. Yo'q, buni bozorda ham uni dangal Yo'q, buni tepasida aytadi, o'zini dangal. telefon qilib so'rasa dangalda 10 million ustida u qo'ylarim. U mono qo'y, mono qo'y o'zi past hammasi bir xil. Bir ikkitaga baland narxi. Hammasini bir joyga olsin, laykni bosib, otangga rahmat Sardor. Havas qildim shu qo'ylaringni desa 100 ming so'mdan xayr qilib beramiz. 100 ming so'mdan Ha. emas Sardorbek. Ey, qo'lni bering 200 ming so'mdan. 200 ming Zafar so'mdan aka. hayrini qilib bering. Mazza qilib oqsin, Bo'ldi. chunki bu qo'ylar dangali. Mana ko'zim ko'rib turibdi, men o'zim. Quloqlardan ham tomirlashib ketganda shirinasi ham zo'r qo'ydi. Haqiqatdan mana hammasi yirik. Puliga yarasha buni qo'yga tushungan odamga bu masalan 8 million so'mga ona bola qo'yib beryapti, unday bunday deb Buni aytish tushungan mumkin. odam Ha, telefon tushungan qiladi. odamga, Ha, tushungan odam mana telefon qo'ylarni qo'yadi. Mana bu belni qarang. Tushungan odam telefon qiladi, dangalida. Bo'ldi. Hammasini olishsa bo'ldi, o'sha siz Bir joy, ha, bir joyga. 200 ming so'mdan kam berishadi, Toshkentga dastlabki yetkazib beraman. Undan Xudoyingizga uyog'iga ham kelishilgan holda qilib beraman. Samarqand o'tgan safar qo'ylarni qayerga chiqardik? Xorazm dedingizmi? Xorazmga chiqardim. Qoraqalpoqqa ham 3 ta qo'y chiqardim. Akalar Xorazmgacha qo'yib beryapti. Quloq qaranglar mana. Quloq joylashuvlari mana qo'ylar u bekordan bekorga 8 million, 9 million bo'lmaydi. Garbonosni qarang. Burnini qarang, Tumshuq burgut qarang. tumshuqqa. Gap yo'q. Mana bo'lmasam keyingi partiyamizga o'taveramiz Sardorbek. Boshlayveramiz. Keyingi partiyamizga nechi bosh Sardorbek 10 beylar? bosh, Zafar aka 10 bosh. 10 bosh. Hozirgilar sherigi 13 tasiga uspet qilmadimi? Buni 10 tasini berdigan obunachilarimizga. Mana akalar. Nima Buni deyapti? yengil varianti bular. Uzoqdan olganda ham mana realni ko'rib ko'rinib turibdi. Xudo xolasa. Bu o'ylar qaranglar. Jonivorlarning yiltirligini qaranglar. Xudo xolasa hammasi Zafar toza. aka, qorasi ham ko'zni tovlantiradi. Buni qo'ydi. Buni razrezni qarang, jonivorda. Quloqni qarang, quloqni joylashuvdi. Bor to'shni qarang. Ko'zni oladigan. Zafar aka, Tishini ham ko'rsatib keting ularni ushlaganingiz. Zafar aka ikki tishga endi o'tyapti. Endi mana tishini tashladi. Endi tashladi. Endi ikki tishga o'tyapti bular. Bular Mana. o'ta yosh varianti. Gap yo'q. Mana Ikki akalar. dona qorasi bor Zafar aka. Aha. Ikkalasi ham gigant. Xo'rozini qarang. Tashlandi, tozasi. Ancha muncha odam kuch yetmaydi qarang. Qo'ydi qarang, Anvar Zafar aka. Mana Haqiqiy. gigantida. To'shdi, to'shdi To'shni qarang jonivorda. Hammasi ham, bitta ko'rsatingda hammasini ham Shirinlar shunaqa Sardorbek. hammasi shirinlar shunga. Haqiqiy. Mana yellar solib qo'yibdi akalar. Mana yellar osil turibdi. Buni qo'ydi garbonisiga nechi mu qaranglar. Jonivor. Oq quloq garbonisli. Bu tishini ko'rsating Sardorbek. Zafar aka, mo'la o'z tulaganlar. Hammasini tishi yosh. Lipoy basharasi qariga o'xshagan aytaman mana. Ikki tishmi bu? Ikki tish qo'y. Voy. Mana qo'ydi. Ikki tish ekan akalar. Mana shu yerdagi ikki bular bor, qarisi yo'q qo'ydi ichida. Mana soliq garbonisini qaranglar, ey akalar. Bu qaranglar, burkut u. Haqiqiy bir bugun bu safar Zafar aka qushlar degan katta Gigant, partiyada. gigant soliq olaman degan akalarimiz shoshilib telefon qilaveringlar. Katta yirik soliq olaman degan akalarimizga kelganda bu kanal bu safar Bu safar qo'yni zo'rini olaman, o'zimda qo'chqor bor, seleksiya qilaman deganlarga bu Zafar aka. gap yo'q. Menda qachongadir baqiladi O'zbekistonda Zafar aka haligi prostoy qo'ylar. Mana tozalardan baqsin, zo'rlari kelganda baqsin mana. Gap yo'q. Zo'rlarida. Mana akalar. Mana o'zi tulab, mana yonida mana dumbasini oldida ozgina jungi qolibdi xolos. Razrezni ham ko'ryapsizmi Zafar aka? Toza Ey, razrez. bular dalada yurgan Ha, qo'ylar. bular yem ko'rmaganda bittasi ham ko'rmagan yem. Yem ko'rmay holati mana mana shunchalikda haligi semiz ham emas, og'riq ham emas. Qo'ylar haqiqiy haligi bemalol Bolasini xotirjam olib yuraveradigan qo'ylar ekan mana, gap yo'q. Bular narxichi, Sardorbek? Ular narximi arzon, Zafar aka. Nechi pullar? 7,5 dan ketaveradi hammasi bir joyga. 7,5. Ha, 7 million 800 dan qo'ydimmi, o'shalarning sherigi 7,5 milliondan ketaveradi. Olsin xalqim mana. Akalar, 7,5 dan nima deyapti akalar? Kichkina kichkina to'qili 70 atrofidagi qo'ylar ham mana o'z 7 million atrofida sotilyapti. Mana 90 ga 90 ga borib qoladigan qo'ylar mana 7 million. Xotirjam, Zafar aka, bundan 5-6 yil xotirjam bolasini olishaveradi. Narxini kelishtiramiz, bo'pti, Sardarbek. 7 7 million 500 mingdan ama 7 million 500 mingdan tushib berasiz. Bo'ldi, laykni bosib, mixlab qo'yishadi, yurakdan 7 million 400 dan ketaveradi. 7 million 100 ming 400 dan. So'mdan, ha, 100 ming so'mdan o'tib beraman, gap so'z yo'q. Mana. 100 ming so'mlik bola emassiz, Sardarbek, siz. Qanchadan o'tay, Zafar aka? 100 mingdan o'tib beryapman, yana qanchadan o'tay? 7 dan o'tib bering, bo'pti, 7 dan bir joyga. Ey, Video to'xtataverasiz, keling, unaqa arzon qo'y qishlog'imizda ham yo'q, Zafar aka. Sizda bo'ladi, qishloqni qo'yavering, sizda bor, o'shaning uchun to'lka videoga sizni qo'ylaringiz chiqyapti, Sardarbek. To'g'rimi? To'g'ri. Bir Masalan? Gap aytaymi? Ha. Ha, qo'lni beraman. Ha. Bo'lsa xalqda bo'lsin. Hammasini bir joyga olishadi, Zafar aka. Hop. Toshkentga доставка si meni bo'ynimga, undan u yog'iga kelishilgan holda qilib beraman. Bor, men tovyapmanmi buni 7 million 200 dan ketaveradi. 7 300 dan million ham. 200 dan? Ha, 7 million 200 Gap dan yo'q. ketaveradi. Akalar, 7 million 200 ming so'mdan 10 donasi mana. Sardorbek, bitta gap. 7 million 200 dan hop ha deb turing. Ha. O'zbekiston bo'ylab доставка qilib berasiz. Zafar aka, Ey, biz jicha qo'yamiz, xolos, ko'p qo'ymaymiz, bilasiz. Bo'pti, jicha qo'yasiz, Ha, ha. bo'lsa xalqimiz Bor, bor. bugun yer shari tugab qolguncha olib borib beraman. Mana akalar, qo'yig'i soni ko'p. Tas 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 sotish kerak buni, Sardorbek. Men yana Gumbillat. bir gapda, Zafar aka, ikkita uchta uni Xorazm u yerlarga ham qo'y qilib berdim-ku, bir ikkita odamlar telefon qilib aytishdiki, nimaga Toshkentga доставка si deysiz siz deb aytishyapti. Endi shaytida aytib o'tib ketaydi, uni ham, Zafar aka. Men jicha qo'yaman. Toshkentdan u yog'iga доставка qilib beradigan bo'lsa, menga qoplamaydi. Qoplamaydi. Ha, nimaga To'g'ri. bir xil o'xshab Xorazmni доставка sini ham bunga tiqib Andijonga ham chiqarib beravermayman-da men. Men jicha qo'yaman, undan u yog'iga o'zim kelishib olaman. To'g'ri. Shuning uchun doim aytaman, Toshkentga доставка qilib bera olaman, undan u yog'iga kelishilgan holda. Akalar, Toshkentga davr 100 ming donasini 100 ming 150 mingga olib ketsa, uni nima deydi? Xorazm u tomonlarga hop anchaga hech yo'q bitta qo'ydi 500 mingdan olib chiqib ketadi. Shuni hisobini hop olib aytyaptilar. Ba'zi ham gapi to'g'ri. Chunki qo'yga 500 ming unaqa narsa qo'yilmaydi. Ozgina ozginadan qo'yiladi xolos, o'shani hisobiga. Yana bir gap, Zafar aka. Aha. Undan u yog'iga deganlar ham o'ylanib qolishmasin. Доставка ga ko'p tushmaydi ularga. Rosa tushsa 100 ming so'mdan tushirib beraman. 100 ming so'm. Ha, rosa bo'lsa, undan oshig'ini haligi qilmayman, o'zimni bo'ynimga olaman, ochig'i. Gap yo'q. Mana mashinchalar, akalar. Mana. Gap yo'q. Shunda hozir hop 7 million 200 ming so'mdan 7 million 200 mingdan Ketdi. monopoylarni O'zbekiston bo'ylab доставка si bor. Bor. Bo'ldi. Keyingisiga o'taveramizmi, Keyingisini Sardorbek? boshlaymiz. Ketdik. Keyingi partiyamizga, Sardorbek, Yarichkalari. yarishgan to'qlilaridan ekan pashta. Yeb ichishi gap isboti mana. Mana yeb ichishini, akalar. Mana bunaqa yerlaring bo'lsa, qo'yib yuboring, boqadigan dumbalari osilib ketmagan, orqalari chiroyligidan ekan. Quloqlari qarang, jonivorlar. Без расход foydaga kiradigan varianti. Mana akalar. Bularni tez qo'chqorga qo'shaveradigan ekan, tez. Haligi avgustga tayyor ekan. Avgustga tayyor, qara. Aha. Bularni без расход foyda qiladigan. O'sha ko'chaga ariqni bo'yiga qo'yib yuborsa ham qonni to'yib kelaveradi o'zi bular. Yemam shart emas Yemam bularga. shart emas. Bular o'sha o'tni yeb yursa ham o'zidan o'zi o'zgaraveradi kuniga, soatiga. Akalar, mana. Hammasi tikka dumba. Hammasi tikka dumba, yarichkalaridan olaman degan akalarimiz bo'lsa, Uni ham bor, haqiqiy qaymog'i ham o'ta chiroyli to'ni. O'zi 5 dona ekan, O'zi Sardorbek. 5 dona, ha. Mana. Gap. Yosh oyliklari 5 oylik nari berida. O'tgan safargi haligi 4 million 104 million 200 dan chiqaryapti ekaningizdan necha oylik katta bular? Undan bir oylik katta, undan jicha yirik. Yirik ham, Ha, katta ham. undan katta ham, yirik ham, to'ni ham chiroyli. Hammasi почти bitta zavodi. Ha. Buni zavodi bitta, lekin Zavod bular bitta. sal kattaroq. O'zi bilinib turibdi, ular orqasi bunaqa emas, oldingi videoga ham bemalol solishtirib olaverasizlar. Lekin bunaqa yirik emas edi. Bo'pti, necha puldan beramiz? Hammasi urg'ochimi? Hammasi urg'och. Buni, Zafar aka, videomiz ko'p cho'zilib ketyapti, qo'yimiz ko'p. Tezroq sotuvga qo'yib tayinlashimiz kerak-da, junpinni olib. Aha, ko'rdim. Aytdim-ku, ha, 100 ta oshiq qo'yimiz bor, bir 150 taga yaqin qo'y bor. Hozir qo'rangizni ham birma-bir ha deng, Sardor. Ne oxirigacha olib qo'yamiz. Olib ko'rasiz, ha. Buni narxini qiyishib o'tirmaymiz, Zafar aka. Bitta taqalgani qilib oxiri qilib qo'yib beraman. Oxiri qo'yamiz. Ha, oxiri buni 5, 5,5, 6 unaqa narx yo'q. Hammasini bir joyga olishadi. 4,5 milliondan ketaveradi. 4 million 500 4 ming million so'm. 500 ming so'mdan mana gap Akalar, isboti bilan ketaveradi. 4 million 500 ming so'mdan ana. Yeb ichish isboti bilan turibdi. Sardorbek, hech kim aytganiga sotmagan, ey. Men qarang. Endi oxirini qo'yib beraman desam, bo'pti, oxirini ayting desangiz, yana Endi aytsam, shunaqa yana demasa- o'tib berdi urasiz, ey. Endi shunaqa demasa bo'lmaydi, Sardorbek. Buni Ertaga ertaga aytdim Zafar aka. sizga rahmatini aytish kerakmi? Rahmatini aytishadi, xudo xolasa Akalar, hammasiga. 4 million 500 ming so'mdan deyaptilar. Ey, hayraga jicha picha. Sardorbek ko'p so'ramayman, o'zi zo'r narx aytib qo'ydingiz. Eshittiring, telefon qilishsin, bir nima o'tib beraman. Telefon O'tib qilsin, berasizmi? ha, savdo sunnat bo'lganligi uchun bir nima o'tib beraman. Telefon qiling Gapsiz akalar, telefon qilinglar, chunki o'zi o'tib beradigan joyda yo'q ekan, dangali mana. Lekin Sardorbek, xudo xolasa telefon qilsalaring, yo'lida qilib beradi. Bo'lmasam qo'ylar bag'ini ham ko'rsatib Bag'ini ham qo'yinglar. bir ko'rsatib qo'ying. Qo'ylar, hali nima deydi, dam olib yotgan joyda mana qo'ylar serob akalar. Bu qaranglar, hozirgi videoga olingan qo'ylar yoshini qaranglar. Mana. Charchov bugungi qo'ylar yaqinda keldi, ertalab keldi Zafar aka, hammasi charchov. Hammasi mana quloqlarini qaranglar, hammasi charchab arang turibdi. Ovqat bersa ham yegisi kelmay yeyapti, chunki bu qo'ylar 10 kun 10 kun yo'l yurib boryapti akalar. Mana, Hammasi charchov. mana qo'ylar serobda mana. Hammasidan Ko'ryapsizlar? xudo xolasa. To'qli variant. Kelishlariga ham Bu qaranglar, mana to'qli variant. Mana yotganlar to'qli Zafar aka, hammasi mana Oq mana shu quloq, qo'y ham. Oq quloq ham to'qli. Endi ular junni olib kelishlariga chiroyli qilib qo'yamiz-da. Mana jungularni olib Ya. tayyor qilib qo'ylar o'ta Mo qo'pol qo'ylar. baldaliq qarang, вообще katta qo'y ekan shu Mana. Zafar aka. Hammasidan bor. Mana. Serob qo'ylar. To'qli Kashtan qo'zi bor, qo'zi qo'chqor, sovliq, kashtan ham bor. Qoralaridan bor mana. Mana bular qarang, har ko'zi quvnatadi. Ha. Telefon qilib olinglar, chunki Qo'zini videoni qarang, Zafar aka. videoni ko'p kutmaylik, haligi nima deydi, videoni ko'paytiramaylar deyapti. Mana, o tagida tushgan bolasini qaranglar. Bularni qarang, kashtandan ham shunaqa. Kashtandan ham tushadi, shunaqa Zafar aka. tushgan. Gap yo'q. Bo'lmasam Sardorbek videolarimiz shu ha. Ha, mana shu qo'yimiz serob, narigi qo'ramizda ham bor. Bugunga shular hozircha. Kelishaveradi, qo'y tagi serob. Gap yo'q akalar. Videomizda xato kamchiliklar bo'lsa uzr so'raymiz. Sog' bo'linglar, salomat bo'linglar. Hammamiz chorvamizda mana shunaqadan 100 ta, 200 tadan boqishni nasib qilsin. Eplanmay qolaylik, a Sardorbek. Xudo xolasa Urib, zerib ketaylik. gap yo'q. Bo'lmasam keyingi videolarimizgacha sog' bo'linglar, salomat bo'linglar. Akalar, keyingi partiyamizga kashtan Sardorbek Tozasidan Zafar aka. tozasidan bir dona bo'lsa ham boqaman degan bunga To'qlini tozasidan, zo'ridan. To'qlimi bu? To'qli bu qo'y mana. Gap isboti bilan Zafar aka. Qo'zi ekan. Qo'zichoq bu. 8 oylik narsa bu, hali yosh narsa. Yo'q, lekin, yo'q, qarang. Go'sht qarang, jonivordan. Bu kengligini qarang. Buni qo'l kichkina emas, Zafar aka, buni qo'l. O qarang. Jonivor. Bo'ylari nechi buni Sardorbek? Buni bo'y 80 ga olsin. 80 ga. Ha, 80 ga 80lik olsin. 80 turganda qo'zi. Qani akalar? 8 oylik 80 ga olsin. 8 oylik 80. Yuzni qarang. Quloqlar butun. Qulog'i butun, quloq tashlashni qarang jonivorga. Jonivorni. Yiltiridan bir dona baqaman degan akalarimizga ekan Sardorbek. Ha, yiltiridan bir dona. Nechi pulga beraveramiz buni? Buni Zafar aka, videomiz ko'p cho'zilyapti. Yana partiyamiz bor. Aha, Taqalganini qo'yib qo'yamiz buni. ham. taqalgan. Buni $600 bo'lsa, Toshkentga dostavka qilib yetkazib beramiz. $600. Ha, $600 ga Toshkentga dostavka qilib. Mana bulardichi. Ha, ular arzon, ular bir xudo berdi Zafar aka. Xudo berdi. Ha, bular obunachilarimizga 2 dona arzonidan. Quloq qaranglar. O'z to'laydigandan, bo'yinni qarang, to'lab tushyapti. O'zi to'lab bo'pti. Dumba tomondan ham boshlagan. Qo'chqormi bular nima bular? Bular bitta qo'chqor, bitta sovliq. Ha, mana o'zi qo'chqor ekan. Quloqni qarang, quloqlarini. Ay, jonivorlar tashlab turishdi qarang. Mana akalar. Bular nechi puldan bular? Necha oylik dedingiz buni? Ular 6 oylik. 6 oylik, Ha, ha? 6 oylik ikkalasi ham. Nechi pul u ikkovi? Bu ikkovini Zafar aka bir joyga olishadi, Aha. 6 milliondan ketaveradi. 6 million. Ha, 6 million so'mdan ketaveradi ikkalasi. 6 million so'mdan akalar. Nima deyapti? Qancha berasiz? O'tib ham beraymi? O'tganda ham sakrab-sakrab o'ting Sardorbek. Bo'ldi, 100 ming o'tib beraman, 50 ming emas, 100 ming so'm o'tib beraman, olish olsa. 100 ming so'm? Ha, 5 million 900 mingdan ketaveradi. 5 million 900 danmi, Sardor? Ha, 5 million 900 dan ketaveradi. Realmi? Realmi? 5 million 900 dan O'tib nima beraymi? deyapti? O'tib bering. Qancha o'tib beray? O'ting, 500 mingmi? Qancha? 1 millionmi, 500 mingmi o'tib bering. Qancha, qaysi birini o'tay? 1 million o'tingchi. O'tdim, olishsin. Qancha? 1 million o'tdim. 1 milliondanmi yo 1 millionmi? 1 million dedingiz ikkovga. 1 milliondan o'tib berasiz, bo'ldi. Shunda 5 4 million 900 dan 4 berasiz. million 900 dan bo'ladimi? Ha. 4 million 800 dan ketaveradi. 4 million 800 dan. Bugun bo'lsa, bugun Gel. bonus bo'lsin, 4 million 800 dan ketaveradi. Akalar, 4 million 800 dan. Like'ni tirs bosib qo'yadigan Ammo joy. Endi Zafar aka, mana 4 million 800 dan qo'ydim-a, Aha. endi like'ni bitta mixlab qo'yishsin yurakda. Haqiqiy like bosadigan joy. Like keldi. bosadigan joy endi Shunda keldi, hozir 600 uni dollarga bosmasa. bu tashtani 4 million 800 ming so'mdan 2 dona. Ikki Qo'chqor dona, biri sovg'a. qo'chqor, biri sovliq. Разрез lik, dumba разрез lar zo'r. Bo'lmasam, hop, keyingi partiyamiz o'taveramiz. O'taveramiz keyingi partiyamiz. Ketdik.